Annyeonghaseyo, Pangasumida Faruk denedi. Assalamu alaikum barchangizga. Mening ismim Faruk. E-kurs.uz koreys tili darsiga xush kelibsiz. Bugun birinchi dars. Birinchi darsda biz koreys tili alifbosi, unli yundosh harflar va koreys tilida o'qishni o'rganishni boshlaymiz. Jahonda bir necha ming tillar mavjud. Ulardan 300 ga yaqini o'z yozuviga ega. Lekin keng qo'llaniladigan yozuvlar undan-da kam. Umumjahon bo'yicha o'z davlat tili yozuvi statusiga ega yozuvlar taxminan 30 tachani tashkil etadi. Ko'p tillar va ko'p yozuvlar vaqt o'tishi bilan birgalikda ular kim tomonidan yaratilganligi, kim tomonidan o'zgartirishlar va qachon o'zgartirishlar kiritilganligi bizlargacha yetib kelishi juda qiyin bo'lgan. Lekin koreys tili yozuvi kim tomonidan yaratilganligi, nima maqsadda yaratilganligi, uning ishlash prinsipi va falsafasi bizlargacha ma'lum va bunday tillar juda kam hisoblanadi. Koreys tili alfabeti koreyschada hangil deb ataladi. Hangil 1943 yilda eski Koreyaning nomi Choson bo'lgan. Choson davlati podshohi Buyuk Sejong va uning bir qancha olimlari tomonidan birgalikda yaratiladi. Ungacha Koreyada Xitoy iroglifidan foydalanilgan, Xitoy iroglifini o'rganish, unga yozish juda qiyin bo'lganligi uchun u oddiy xalq tomonidan deyarli ishlatilmagan. Xo'sh, biz sizlar bilan birga endi Hangilni o'qishni o'rganishni boshlaymiz. Hangil nima? Hangil bo'g'inlardan tashkil topgan yozuvdir. An, Myon, Ha, Se, Yo. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo yozuvi 5 bo'g'indan iborat va har bitta 5 bo'g'in unli va undosh harflardan tashkil topgan. Demak, biz sizlar bilan birga unli va undosh harflarni o'rganishni boshlaymiz. Annyeonghaseyo. Assalomu alaykum degan 5 bo'g'indan iborat. Pangap sumida, xursandman degan 5 bo'g'indan iborat. Pangap sumida, pangap sumida. Che irimi Faruk imida. Mening ismim Faruk, 10 bo'g'indan iborat. Kamsa hamida, 5 bo'g'indan iborat so'z, rahmat degan. Koreys tili alfabetini unli harflardan boshlaymiz. Unli harflarimiz A, Ya, O, Yo, O, Yo, U, Yu, U, I. 10 ta unli asosiy harflar. Asosiy unli harflar 10 ta. Qo'shma unli harflar E, Y, E, Y, V, W, V, V, W, V, I. 11 ta. Jami 21 ta unli harflar mavjud. Undosh harflar. Asosiy undosh harflar K, N, T, R, M, B, S, N, Ç, Ç, K, T, P, H. 14 ta. Qo'shma undosh harflar K, T, P, S, Ç. 5 ta. Jami undosh harflar 19 ta. Demak, jami Hangilda unli va undosh harflar 40 ta. 40 tani tashkil etadi. Asosiy unli harflarga endi chuqurroq to'xtalishni boshlaymiz. Asosiy unli harflar boya aytganimizdek 10 ta. A, Ya, O, Yo, U, Yo, U, Yu, I, I. Qo'shma unli harflar 11 ta. Qo'shma unli harflarni boshqacha diftonglar ham deb ataymiz. Koreys tilini o'rganishda ingliz tili orqali yoki boshqa tillar orqali o'rganishingizda har doim bu harflarni, ya'ni qo'shma
ünlü harflerini difnom deb atashlariga guvohi bo'lasiz. E, Y, E, Y, V, W, W, V, W, W, I. Endi esa asosiy ünlü harflarning talaffuz qilinishini birgalikda o'rganamiz. Talaffuz qilishda birinchi o'rinlikda yonida o'qilishini kiril harflari bilan tushuntirishga harakat qilaman. A. Ya. O. Yo. O. Yo. U. Yu. I. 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 Longa ketadigan I. I. Ignaga ketadigan I. Ularni yozishda har doim yuqoridan pastga va chapdan o'ngga qarab yoziladi. Koreys tilida unli va undosh harflar hech qachon pastdan yuqoriga yoki undan chapga yozilmaydi. Harflarning yozilishi chapdan o'ngga, yuqoridan pastga. Masalan, A ni yozilishi. A. Agar ikkita bo'lsa Ya, yani A'yı iki de bu geldiği için Y-A, Y-A'nı. Bitti, O, yani A'nı karama karşısı O. Eğer iki de bulsa, demek Yo. O. Eğer iki de bulabilirse, Yo. Bu, eğer O'nı tiz yarısı karama karşısı, bana bunu karama karşısı, bu. U ikkita bo'lsa U. Yana garizontal mana chiziqcha ifoda qilayotgan bo'lsangiz U. Agar tik holatda bo'ladigan bo'lsa I. I. U. Uysa uyja. I. Imida. Endi diftonglarning talaffuz qilinishini birgalikda o'rganamiz. Diftonglar boya aytib o'tganimizdek, asosiy unli harflarni bir-biridan qo'shilishidan hosil bo'lgan. Ya'ni O bilan I, O I O I O I O I e'tibor bergansangiz, E o'rtada E tovush hosil bo'ladi. O I O I O I O I E E. A bilan I, A I A I E. Demak, E bu ham E. Yo bilan i, yo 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 ye ye ye, demak ye, ikratki ye istashmas. Ya bilan i, ya ya ye ye, bu ham ye ye. Bular talaffuz qilinishi bir-biriga o'xshaydi. Ayrim hollarda uni farqiga ham bora olamiz. Shuning uchun uni qanday yozilsa, xuddi shunday o'qish bo'lgan ketamiz. E ye ye, o bilan a, va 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 ni V bilan A bilan yozdim, lekin va deb o'qimang. Buni va deb o'qing. Ya'ni suv. Hech kim suv demaydi, suv deydi. Lekin varrakda V ni juda qattiq aytamiz. Ana o'shandagi V emas. Bu suvdagi V. Va, va. U bilan O. Uo, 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 uo. Uo. Bunday ham O, o'sha V suvdagi yumshoq V. Esizdan chiqmas. U of wo. We. We. Ui. Ui ja. Ui sa. O bilan i. We. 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 O bilan e. Mana bu e. O bilan e. We. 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 U bilan e. We. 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 Demak bizning diftonglarimiz 11 ta. Bundan boshqa diftonglar uchramaydi. Yo'q, asosiy unli harflarimiz 10 ta, diftonlar esa 11 ta. Mana bu diftonglar. Yana birgalikda takrorlaymiz. E, E,
ye, ye, wa, wo, vi, ı, vi, ve, ve. Kariz dilida ham o'zbek tilidagidek bo'g'inlar boshida va bo'g'inlar oxirida undosh harflar keladi. Kariz tilida undosh harflar ikki guruhga ajratiladi. So'z boshida keladigan undosh harflar, so'z oxirida keladigan undosh harflar. Bugun biz sizlar bilan birga so'z boshida keladigan undosh harflarni va ularni talaffuz qilishni birgalikda o'rganamiz. Demak, so'z boshida keladigan undosh harflar. K, G, K, G, N, T, ayrim holatlarda D, R, L, R, ayrim holatlarda Z. Qachon r, qachon l o'qilishini hali batafsil yana birgalikda tushunib o'tamiz. M har doim b, t ayrim holatlarda b, s, sh. So'z boshida hech qanday ovoz bildirmaydi. Shuncha biz hozir so'z boshida keladigan undoshlarni o'rganayotganligimiz sababli buni tovush bildirmasligi belgisini qo'yib ketamiz. Ç, H, K, K, T, P, Ç. Eğer itibar verirken bu seniz K, nin yanından K. Yani ortasında bir tarafça bu. T'nin ortasında bir tarafça bu. T, T'ye okşaydı, T. Ç, Ç'de Ç. Yani bu, bana bu turta harfini bize hırlaşken harflerdi bakıyımız. K neydi? K. T neydi? T. T neydi? T. Karistinde F harfi yok. Lekin ingliz tilida kirib borgan fork yozuvlar, masalan, forklift yozuvlariga F o'rniga mana shu K ishlatiladi. T. Forklift deydilar, fork deydi. Ç. Mana bu Ç'ni xilagan, xilashganda Ç. Koreys tilida yana 5 ta qo'shma undosh harflari bor. K. T. P, P. Oddiy tildan farqi bu jaranglar chiqadi. Bu oddiy T bo'lsa, bu P, pan. S, S, S. So'z o'rtasida keladigan paytlarda bularni ikkita qilib o'qib ketishimiz mumkin. Akkida, atta, katta, pappida, pappida, pissada. Va so'nggi undosh harfimiz bu Ç, Ç. O'zbek tilidagi Ç, Ç'ga o'xshash harf. Birgalikda yana o'qib takrorlab chiqamiz. K, N, T, R, M, P, S, N, Ç, T. K, T, P, Ç. K, T, P, S, Ç. Bugün biz sizler bilan birgalikda ünli va so'z boshida keladigan undosh harflarni o'rgandik. Kelasi darsimizda biz so'z oxirida keladigan undosh harflarni, ya'ni patchinglarni o'rganamiz. Kelasi darsda ko'rishguncha xayr.